Jamshid aka, bu angarni yana to'ldirib tashlabsiz-ku. E, gap yo'q, do'stlar, oxirigacha yetolmaysiz. Bor, bu yoqda stol, stullarni ham zapaslari bilan olib kelib qo'yibdi, ko'rishimiz mumkin. Avvalambor barchangizga assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, sizlar bilan Kamoliddin va Jamshid akamizni skladlaridan. Assalomu alaykum. Kamoliddin, yaxshimisiz, charchamaysiz, Qani? tinchmisiz? Xudoga shukur. Qanday Boshlab bo'lasiz? oldingizmi, qani? Ha, mana endi yangi Sezon keldi. Yangi yilni mana birinchi kuni, xudo xohlasa, 1-dekabr. Mijozlarimizga mana birinchi magazindan emas, omborxonadan boshladik. Прямой baza. Bazamizda mana уголок da muammo yo'q. Bu magazinda turgandan tashqari zapas уголок imiz. Xudo xohlasa, yangi yilga qattiq tayyorlanganmiz. Sizlar ham bemalol kelib kutib qolamiz. Kelaveringlar, mana zapas bilan уголок larimiz bor. Xullas, xohlagan variantdan 12 kishilik deymizmi, 8 kishilik deymizmi, спальный bo'ladigan variant hammasidan bor. Hammasidan bor, hammasidan bor. Mana bu zapas уголок lar, mana hozir mana Shettuzda qarang, mana shu bu ham 12 kishilik. Kamolda buni pampers пружинали qildik. Змейка sini уже to'xtatdik. Pampers 3 yil garantiyasi bilan Shettuzda qarang. 1, 2, 3, 4, 5 xil rangi turibdi. Har xil rangidan bor ekan xullas. Har xil rangidan 5 bo'lakli 12 ta odam ketadi, 4 tadan mayda pufiki bor. Narxlarni deylik, mayli, bu yerda narxini bu yerda davom etamiz. А так shu turishi 4,5 million so'm. 4,5 milliondan mana shu 4,5 ranglar milliondan xohlagan. 5 xil rang, 12 kishilik. Tanlab Ana olaverasiz. bo'lmasam, do'stlar, layklarni bosib, pastdagi nomerlarga bog'lanib, zakazni qilaveramiz. Kelmasangiz ham shu ozroq заклад tashlasangiz, yetkazib beradi, ko'rib olib, keyin pulni ham sanab beraverasiz. Shunday, bemalol xohlovchilarga yo именно omborda ham savdo qilmoqchimiz, kelinglar, muammo yo'q. Xohlagan paytlaringizda u yoqda hali magazinimizda assortiment ko'p, endi bir dona bir dona qo'ygan, bu yoqda endi zapas bilan. Xohlovchilar xohlasalar shu yoqqa kelib ham savdo qilaveramiz, muammo yo'q. Do'stlar, Уголок imiz juda ko'p, qarang, Kamoldan juda ham ko'p. Har xil rangga mana Chesterlar zapasi bilan. Bugun xudo xohlasa mana bitta Chesterimiz Havosga ketadi, xudo xohlasa, inshaalloh Havosga sotganmiz. Bitta Havas. Chester modeli olganlar и плюс adashmasam yana bitta спальный garnitur olganlar. Har xillardan bor ekan Chesterda ham, do'stlar. Mana bu yoqda mana 8 kishiliklar nechi pul qilib beramiz? 8 kishiliklar bor, masalan, mana bular 3 million 100 ming so'mdan. 3 million 100 dan bu ham, ha? Bu ham shunday. 3 million 100 O'zi 3 mingdan. million 200, 3 million 300 sotganmiz, 3 million 100 dan olaveringlar bemalol. Gap yo'q, do'stlar, bemalol kelaveramiz, pastdagi nomerlarga bog'lanib, hozir sizlarga assortimentni magazindan bir chekkasidan ko'rsatamiz Xuddi narxlari bilan. Shunday. Mana Jamshid akani magazinlariga ham yetib keldik. Xo'p, bu yerda выбор ga bitta bitta qo'yib qo'yilgan. Zakaz qilganlaringiz skladdan доставка qilib jo'nataveradi. Shunday, xuddi Qani shunday. Jamshid aka, bu yerda qanaqa выбор lar bor? Выбор lar juda ko'p. Bilmayman, joyimiz ham katta bo'lavergan sari tovar ham ko'payib, joy kichkinadek tuyulib boryapti. Sig'may qolyapti, ha? Sig'may qolyapti. Mana skladda ko'rdingizki, qancha yukimiz turibdi zapasda. Shuning uchun yangi yilni quvurmay kutaveringlar. Xudo xohlasa, уголок dan muammo bo'lmaydi. Zapas ko'rlaring qancha ish qilib zapas. Undan buyog'i faqat aksiya. Faqat aksiya, xuddi shunday. Keling, mana shundan boshlaylik. Har xil ranglari bor. Boya skladda ham ko'rdingiz, ko'k rangi deysizmi, oq rangi deysizmi, qaymoq, коричневый rangdan ham muammo yo'q. 5 kishi, 5 bo'lak. Bu degani 12 ta odam ketadi. 4 ta mayda pufiki bo'ladi. Yostiqlari. 4 ta mayda pufiki bo'ladi. Juda chiroyli ishlangan, змейка пружина. Мочалка, поролон мочалка, adashdim, ming bor uzr. Xullas, 12 ta odam ketadi. Narxlarga keladigan bo'lsanglar, keling, yangi yilga zo'r aksiya qilamiz. 4,5 million so'm. 4,5 ga ketdi. 4,5 millionga to'rtta pufiki bilan 5 bo'lak, chap o'ni yo'q, xohlagan tomoningizga qo'yaverasiz. Pufik qani deganlarga mana pufik, do'stlar. Tanlab olaverasiz. Shunday. Xo'p. 4,5 million so'm. A, mana buni ham bitta ko'ring, bu ham high-tech, juda chiroyli ishlangan. Buni ham mana skladda ko'rgan bo'lsangiz, qaymoq rangi, салатовый rangi, ranglardan xullas muammo yo'q-da. Ranglarni shuni o'zini ham bir 5-6 xil rangi bor. Bu ham xuddi shunday 12 kishilik, shu turishi pufiklari bilan o'sha eski narxda qoldiraman, 5 million 800 ming so'm. 5 million 800 ga mana bunaqa моющий materiallar. Моющий material, o'tiradigan сиденья lar, pampers, пружина, 3 yil garantiyasidan beraman. Agar Gap yo'q. stoli bilan bo'ladigan bo'lsa, 6 million 800 ming so'm. Xo'p, keyingi modelimiz Chokko desak ham bo'ladi. Choko rang haqiqatdan juda chiroyli. Chokoni to'qi, коричневый rang. Juda chiroyli ishlangan. Bu ham xuddi shunday pampers сиденья, 8 kishilik, ikkita katta-katta mana bunday ana как раз pufiklari, ajoyib katta-katta pufiklari bo'ladi. 3 yil garantiyasi bilan 4,5 million so'm. 4,5 million. Mana bunday ajoyib shoxonamiz. Shoxona juda chiroyli ishlangan. Buni video davomida ko'rsatamiz. Oq ranglari ham bor. Mana bunday ajoyib журнальный stollar bilan bo'ladigan bo'lsa 10 million so'm. 10 millionga ketdi. Akvarium stol bo'ladigan bo'lsa 10,5 million so'm bo'ladi. Shu stol bilan 10 million so'm. Xo'p. Chester variantimiz 8 kishilik. Buni ham har xil ranglari bor. Shu yerda o'zi mana ikki xil rangi. Bularni 4 800 000 so'm qilib beraman oxiri. Ha, yana kelishaveramiz, juda bo'lmasa скидка yana qilib beramiz yangi yilga. Bu ham xuddi shunday памперс сиденье, 3 yil garantiyasi bilan 4 800 000 so'm. Gap yo'q. Xuddi Do'stlar, yana shunday kelishiladi. Ha, kattasi ham bor. Mana qarang, choco rangidan Chester variantimizni. Uzun ekan a bu. Uzun bo'ladi. Bu как раз 12 ta, 13 ta odam ketadi bunga ham. Kam bo'ldi, buni ham har xil ranglari bor. Qaymoq deysizmi, xullas, xohlagan rangingiz ham bor. Bular o'sha eski narxda qoldiraman, 5 800 000 so'm. Памперс сиденье 3 yil garantiyasi bilan. Mana bu yangi modelimizga ham bir e'tibor qiling. Buni ham har xil ranglari bor. Qaymoq rangi bor, mana bu yangi rangdan bor. Juda chiroyli ishlangan bu ham. Materiallari zo'r ekan. Juda chiroyli ishlangan, ha. Narxlarga keladigan bo'lsak, 5 800 000 so'm. 5 800 do'stlar. Ana bunday Variant. Спальный bo'ladigan variant, mana bu yostiqligi спальный bo'ladigan variant, 8 kishilik спальный ham bo'ladi bular, моющий materiallari. Bularni 5,5 million so'm qilib beraman. Yangi modelimiz Versace deb nom berdik. Buni ham har xil ranglari bor. Bu hozir 12 kishiligi, buni 8 kishiligi ham bor, turbuleli. Bu xuddi shunday памперс сиденье, juda ham zo'r ishlangan. Sifatiga javob beramiz, 3 yil garantiyasini beramiz. Necha pul qilib beramiz buni? Narxlarga keladigan bo'lsak, buni bori yana 4 800 000 so'm. Ana 4 800. Mana buni rangi nima Bu ham deyapti? juda chiroyli, lekin bu sotilgan, o'zi bundan tugadi. Ketdi bu. Ha, mana bunday yarim Chester deb nom berganmiz. Mana uni ham qarang, qanday chiroyli ishlangan ekan. O'zi yarim Bu ham Chester. Katta. Ha, bu ham xuddi shunday 12 kishilik памперс сиденье. Buni ham choco rangi bor, наличие da, и mana shunday qaymoq rangi bor, моющий material. Narxlarga keladigan bo'lsanglar, u Chester bilan bu Chester farqi sal, bu qimmatroq variant. 200 ming so'm farq qiladi, 6 million so'm qilib beraman. Yevro variantimiz. Buni ham har xil ranglari bor, video davomida ko'rsatamiz. Mana bu yerda o'zini bari turadi. Чисто pampersdan ishlangan моющий material. 5 million so'm. 5 millionga ketdi. Mana bu variantimiz porolon мочалка li. 1 yil garantiyasi bilan bu. Shu turishi borini 3 200 000 so'm. 3 200 ga do'stlar. 3 200 ming so'm. Bu variantdan, ya'ni 8 kishilik variantidan bor ekan. Bu yoqda дальше ko'rishimiz mumkin, ketadi hali. Xo'p, дальше variantni ko'rsatamiz. Bu ham спальный bo'ladigan variant Kamolni. Bularni 5 million qilib beraman. Xona bilan bo'layotgan bo'lsa, 5 700 000 so'm. Komplekt Памперс сиденье. 5 700 ga ketdi. Shohona fason. Shohona variantimiz divan kreslosi. Buni keling, 10 million so'm akvarium stoli bilan qilib beraman. Komplekt. Komplekt ham. Stollari ham do'stlar, вообще sinmaydigan oynalar. Sinmaydigan va ustiga chiqib video ham olib desak, естественно. Shunday. Mana bunday chiroyli variantimiz bu to'rttalik, 8 kishilik bu. Вообще zo'r ekan mana bu do'stlar. Ha, yangi Trishni yangisi nom berdik. Materiallari ham, orqa tomonlari ham o'zini rangidan qilingan. O'zini rangidan qilingan. Bu variantlarimiz 4,5 million so'm. 12 kishiligi ham bor buni. Ranglari har xil bo'ladi. 12 kishiligini 5 800 ming qilib beraman. И доставка lar? Доставка lar. Доставка lar boya ayttirgandek 100 emas, 150 kilometrgacha tekin. Tekin доставка bo'lyapti do'stlar. Keyingisi 12 kishilik bu змейка prujina. Buni hozir endi pampers prujinali qilib ham ishladik. Boya videoda boya ko'rsatgandek, skladimizda turganda, hali bu yoqqa hali olib chiqqanimiz yo'q. Змейка prujinali narxi 4 100 000 so'm, 12 ta odam ketadi. Gap yo'q do'stlar. Pampersli bo'ladigan bo'lsa, 4,5 million so'm. Ma'qul kelsa, mana bosib yuboramiz. Keyingi fasonimiz. Chester buni ko'rsatdik. Buni Chester. boshqacha ranglarini ham boya коричневый rangini ko'rsatgandek, 5 800 ming so'm. Yevro variantimiz qaymoq rang, u ham pampers 3 yil garantiyasi bilan, u ham 5 million so'm. Xo'p, keyingi fasonimiz do'stlar, hammasi упаковка da ko'rishimiz mumkin. Har xil ranglari bor. Qarang, shu yerda o'zida ikki xil kombinatsion ishlangan rang bor. Shu yerda o'zida cho'kani to'q rangi, коричневый rangi. Bular cho'pchalilar deyiladi. Cho'pchalilar, bular narxiga keladigan bo'lsanglar, bu ham xuddi shunday 12 kishilik pampers сиденье 3 yil garantiyasi bilan 5,5 million so'm. 5,5. Xo'p, bu yoqda вообще zo'rlari bor hali. Juda chiroyli, ajoyib ishlangan. Boyagi 5 800 lik variantni qaymoq rangi. Boya shuni ko'k rangini ko'rsatgandek, qaymoq rangi juda ham chiroyli ishlangan ekan. Ajoyib ishlangan. Mana buchi. Bunga keladigan bo'lsanglar, bularni narxlari yo'qdi lekin. Juda zo'r, materiallarni qarang, qanaqa yangi material. Endi bu yerda sal changroq joyli uchun ochmaganmiz. Mana bunday ajoyib qo'llari bilan, mana yangi chiqqan materiallardan qilingan. Taxtali do'stlar. Oyoqlari ham yong'oqli oyoq. 99% javobimga. 1% aytmaganim, oyog'i chinor ham oz-moz aralashgan bo'lishi mumkin. Hı, hı, hı. А так yong'oqdan ishlangan. Bular narxlari keladigan bo'lsalar, 7,5 million so'm. 7,5 ga ketdi. Спальный bo'ladigan variantimiz, спальный bo'ladigan variantimiz. Buni o'zi bo'ladigan bo'lsa 5,5 million, xona bilan bo'ladigan bo'lsa 6 million so'm xona bilan beraveraman. Ana bo'lmasa. Xona ham, do'stlar, чётко. Xuddi shunday mana bu orqangizga. Тройка chi mana bu? Bular divan kreslo, shu turishi 8,5 million. Shu turishi 8,5 ga ketdi. 8,5 million. Boya oq rangini ko'rsatgandek. Mana bu ham ajoyib уголок chamiz, сиденья lari мочалка li, поролон, 1 yil garantiyasi bilan 3 million 300 ming so'm. 3 million 300 ga bu variantdan bor va Bu cho'pchaligimiz, bular boya ranglarni ko'rsatdik, yashil ranglari ham bor, cho'ka ranglari, bular 5,5 million so'm. 5,5 dan. Ha. Mana bunday ajoyib спальный bo'ladigan variantimiz, bu ham dollar rangda, yostiqlari bilan спальный bo'ladi. Shu turishi 5,5 million so'm. Mana bu variantimiz ham juda chiroyli. Bu 8 kishilik bu. Buni ham har xil ranglari bor. Shu turishi buni 3,5 million so'm. 3,5 ga ketdi, do'stlar. 8 kishilik. Xo'p, shohona variantimiz. Shohona variantimiz, уголок li varianti bu. Shu turishi agar stoli bilan bo'ladigan bo'lsa, 10 million so'm stoli bilan. 10 millionga ketdi, do'stlar. Shohona stoli bilan и pufiklari ham bor, to'g'rimi? Albatta, pufik ham bo'ladi. Agar deylik shuni akvarium stol bo'ladigan bo'lsa, unda 11 million qilib beraman. Akvarium stol, ha, uni oldingiz. Orqa tarafida. Orqa tomonda Do'stlar, akvarium stoli. Mana bu stollar 11 bo'lsa, million so'm qilib beraman. Mana bu varianti esa o'ziga moslab qilganmiz. Bular 10,5 million so'm. 10,5 millionga ketdi. Xullas, tanlab-tanlab olaveramiz. Bu yerda ko'rgazmada ko'rsatilgan, skladdan sizlarga доставка qilib beriladi. Albatta. Xo'p, 12 ta viloyatga ko'rsatamizmi xizmatlarni har doimgidek? Ko'rsatamiz. Endi boya aytilgandek ham oldin 100 emas, 150 kilometrgacha olib borib beramiz. Tekin bo'ladi. Oyog'iga Дальше endi yog'i- kelishgan holda gaplashaveramiz. Juda ham yaxshi. Stol, stul xohlovchilarga ham mana assortimentlar bor. Jamshid aka, qanchadan bo'lyapti? Biza stol stullarni zo'r, biza hammasini chiqarolmadik, ulgurmay qoldik siz kelishingizga. Boya ko'rdingiz, skladda stol stullarimiz zapasi bilan turibdi. Mana shu variantlardan bo'ladigan bo'lsa, yong'oqdan ishlangan bu variant. Kobra deb nom berganmiz. 8,5 million so'm, 12 tali 12 dona stuli bo'ladi va yana mana bunday ajoyib tumbali stoli bo'ladi. Mana, do'stlar. Xuddi shu variant kam oldin deylik baqa terakdan ishlangani. Baqa terakdan ishlangani bu ham xuddi shunday 12 ta stuli bo'ladi. Stoli hozir bu o'ziniki emas, bu katta bo'ladi, stol uzun bo'ladi, 3 metrdan ziyod bo'ladi. 7,5 million so'm. 7,5 million. Mana bu ham terakdan ishlangani, terakdan ishlangani. Xohlasangiz stolini mana bunday ajoyib xon taxtali bo'ladi, oyoqlari yechiladi. Yechiladi. Xohlasangiz, yo'q, menga bunaqa shart emas, tumbali qilib bering desangiz, stoldan farqi yo'q. Xohlang xon taxtali, xohlang tumbali qilib beraveraman. Narxlariga keladigan bo'lsak, 5,5 million so'm. Mana bunday ajoyib yong'oqdan ishlangan qoplamali deyiladi, juda chiroyli ishlangan. Yong'oq ha bu. Ha, yong'oqdan ishlangan. Bu ham xuddi shunday tumbali stollari. Stollari masalan oqqa, bu oqqa oq rangidan ham qilib beraveramiz. Bori. Biz faqat hozir bu malla rangi kelib qolibdi, e'tibor qilmabmiz bunga. Xullas, bularga keladigan bo'lsanglar, 6 million 800 ming so'm. Yong'oqlisi, do'stlar. Yong'oqligi. Xuddi shunday boya kobramizda, adashmasam, bular baqa terak. Baqa terakdan ishlangani. Bular ham xuddi shunday 7,5 million so'm. Do'stlar, mana ma'qul kelsa, har xil variantlardan bor. Ma'qul kelsa xarid qilishimiz mumkin. Har xilidan bor. Do'stlar, ko'rishimiz mumkin, assortiment juda ham ko'p. Xohlovchilarga mana стенка, тройка lar ham olib kelib qo'yishgan. Jamshid aka, bular nechi pul bo'lyapti стенка, тройка lar? Стенка endi aslida mana yangi yilga xudo xohlasa hamma mehmonxonani bezatamiz deydi, уголок oluvchilarga стенка larimiz ko'p. Endi mana yaqinroq oldinda turganlari, masalan, bitta o'zimizdan уголок olyapsizmi? Тройка miz, high-tech varianti. 4,5 million so'm. 4,5 million. Тройка, high-tech variant. 8069 har xil ranglari bor buni ham. Qaymoq, oq, xohlagan rangingizdan qilib beraman. 8069 servant 3,5 million so'm. Mana. Тройка variantimiz o'zi masalan alohida 6 million sotiladi. 6 million. Уголок oling o'zimdan, 4 million 800 ga buni ham qo'shib beraman. Ye, gap yo'q. Do'stlar. Тройка high-tech variantimiz juda ajoyib ishlangan bu ham. Xuddi shunday o'zimizdan уголок oling, buni o'zi 6,5 dan kam sotmaganmiz. 5,5 millionga buni ham qilib beraman. Gap yo'q. 1 million скидка da. 1 million скидка. Xullas, do'stlar, mana pastda nomerlar qoldiraman. Kamoliddin uzdan ko'rdik desangiz, yana ham akamiz bonuslar bilan Xudo xohlasa, скидка ni xudo bombasini qilib beradi. 12 ta viloyatga bemalol aloqaga chiqaveramiz. Sizlar bilan har doimgidek Kamoliddin bo'ldi. Jizzax Jamshid akadan super chegirmada mebel, yumshoq mebellar. Layklar bosib qo'yish esdan chiqmasin, videoni tarqatamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kamoliddin, sizga ham katta rahmat. Ishlaringizga omad. Savdolarga baraka Mijozlarimizga deb qolamiz. Umringizga baraka. Mijozlarimizni kutib qolamiz, kelinglar. Va bitta iltimosimiz, layk bosib va подписаться qilishni unutmanglar. Qo'ldan kelgancha ko'rsatdik, do'stlar. Mehnatni qadrlagan holda поддержка qilib, chiroyli kommentariy ham yozib qoldiring. Sizlarga chiroyli narxlarda, xudo xohlasa, qilib berishadi.